Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz obunachilari. Bugungi video обзор larimizda Impuls brendidan Germaniya texnologiyalari asosida ishlab chiqarilgan yangi kemping сварочный apparatimizda qisqacha video обзор larini qilib, ichidan nimalari chiqadi hamda bonuslariga nimalarni qo'shib beramiz, shular haqida qisqacha ma'lumot berib, narx-navolar bilan birgalikda tanishtirib o'tib ketamiz. Videoni oxirigacha kuzatib boraverasizlar, video albatta samarali bo'ladi. Apparatimiz MiG 205 GDM markali kemping сварочный apparatimiz bo'ladi. 205 amperli emas, 205 markali bo'ladi. Inverterli postoylarga ishlaydigan сварочный apparatimiz. Apparatimizda qanaqa funksiyalar bor degan akalarimiz uchun apparatimizda электроводный funksiyasi, argon funksiyasi, ikki xil rejimda ishlaydigan kemping funksiyasi hamda boshqa funksiyalarda ishlatsalaring ham bo'laveradi. Apparatimizni hozir tokka suqib qo'yganmiz. Bitta yoqib, monitorlarida qanaqangi funksiyalari bor, sizlarga tanishtirib o'tib ketamiz. O'zini o'chirib yoqadigan включаторlari. Apparatimiz eng muhimi ovozsiz rejimlarda ishlaydi. Asablaringga tegib g'ing'illab turmaydi. Apparatimiz hozir электроводный funksiyada turibdi. Mana bu tugmacha bilan bemalol funksiyalarini xohlaganlaringga qo'yib, moslab foydalansalaring bo'laveradi. Apparatimiz universal variantlarda kemping funksiyasi gazli hamda bezgaz bemalol eritib beraveradi. 0,8 lik, 1 lik simlarimizni eritishga mo'ljallangan. Apparatimizni o'chirib qo'yganmiz. Apparatimiz 5 kilogacha bo'lgan simlarimizni bemalol o'ziga sig'diraveradi. Ko'rishlaring mumkin. 5 kilogacha bo'lgan kemping simlarimizni qo'yib foydalansalaring bo'laveradi. O'zini komplektidan nimalari chiqadi, ko'rsatib o'tib ketamiz. Komplektidan 3 metrlik kemping держак lari, massa kabellari, argon funksiya uchun gazlari, o'zini garantiya talonlari hamda o'zini daftarchalari chiqadi. Bonus sifatida o'zini ключ lari hamda запчасть larini bonusga qo'shib beramiz. Apparatimizga garantiya 1 yilgacha beriladi. Kim shu apparatni oladigan bo'lsa, 1 yil garantiya servislari mavjud bo'ladi. Endi bu apparatimiz uchun kemping simlarimizdan ham yetib kelgan 1 kilolik, 5 kilolik, 5 kilolik simimizni gaz qo'ymasdan ishlatiladigan variantlaridan apparatimizda 12 ta viloyat bo'ylab доставка qilib beraveramiz. Narxlariga keladigan bo'lsak, 250 dollardan qilib beramiz. Kanalimiz obunachilari uchun bundan ham arzonroq narxlarda qilib beramiz. O'zini коробка lari xuddi shunaqa variantda bo'ladi. Xohlasalaring упаковка ko'rinishida, xohlasalaring ochiq variantini kelib xarid qilsalaring bo'ladi. Manzilimiz Qo'qon shahrida joylashgan сварка apparatlar do'koni bo'ladi. Do'konimizda ko'rishlaring mumkin. Barcha turdagi kemping сварочный apparatlarimiz, bezgaz ishlaydigan, gazli ishlaydigan, korxonalarga olib ishlatsa bo'ladigan kemping сварочный apparatlarimiz, электроводный funksiyada ishlaydigan сварочный apparatlarimiz, плазморез qirqadigan apparatlarimiz barcha turidan mavjud. Kelib arzon narxlarda xarid qilaverasizlar. Video tagida nomerlarimizni qoldiramiz. Aloqaga chiqib заказ beradigan bo'lsalaring, 12 ta viloyat bo'ylab доставка larini qilib beraveramiz. Apparatlarimizni to'liq ma'lumotlarini qo'ng'iroq qilib, bilib, surishtirib olsalaring bo'laveradi. E'tiborlaring uchun kattakon rahmat. Sizlar bilan Svarka Qo'qon bo'ldi.